Koreya Milliy sport universiteti prezidenti Yong Kyu An tashrif bilan Toshkentda bo'lib turibdi. Prezident Yong Kyu Osiyo paralimpiya qo'mitasi vitse-prezidenti, O'zbekiston Milliy paralimpiya qo'mitasi raisi Muxtorxon Toshxo'jayev bilan uchrashdi. Uchrashuvda shuningdek Koreya Milliy sport universiteti dekani Gil Yoon Bai hamda paralimpiya sport turlari bo'yicha mutaxassislarni tayyorlash instituti direktori Jamshid Hasanov ham ishtirok etdi. Suhbat davomida tomonlar ikki mamlakat o'rtasida paralimpiya harakatini yanada rivojlantirish xususida fikr almashdi va ko'p tomonlama hamkorlikni rivojlantirish istiqbollarini muhokama qilishdi. Kelajakda umumiy loyihalar albatta o'z samarasini berishi ta'kidlandi. Samimiy ruhda kechgan uchrashuvda Koreya Milliy sport universiteti prezidenti O'zbekistonda paralimpiya harakatiga davlat miqyosida e'tibor qaratilayotganiga guvoh bo'lganini aytdi. Shuningdek, o'zbekistonlik paraatletlarning paralimpiya o'yinlarida erishayotgan yuqori natijalari aynan ushbu e'tibor va g'amxo'rlikning natijasi ekanini mamnuniyat bilan tilga oldi.